Mavzuda devam etmemiz. Koronavirüsünün omikron shtammi aniqlanganida onun yengil keçişi sebep ham olimlar COVID'nin oxirgi bosqichlari bo'lishi mumkinligini taxmin qilishgandi. Shubhasiz bu hammamiz kutgan ve istagan xabar edi. Biroq ma'lumotlarga qaraganda omikronning yangi ko'rinishi BA2 shtammi aniqlangan. Ayrim xorijiy mutaxassislarning fikriga tayanadigan bo'lsak, simptomlari bilan u birinchi virusni eslatadi. Ya'ni yangi mutatsiya uchun xos alomatlar sifatida yuqori harorat, tinimsiz yo'tal, hid va dam bilishning yo'qolishi keltirilmoqda. Yana boshqa bir guruh mutaxassislari esa mutlaqo boshqa fikrda. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova lavhasida shu haqda so'z boradi. Koronavirus paydo bo'lganiga 2 yildan oshgan bo'lsa-da, undan bunga yuqib, turli organizmlarga ko'chgani sabab hamki, mutatsiyaga uchrab bir necha bor o'z ko'rinishini o'zgartirdi. Yangi shtammlari paydo bo'ldi. Bugun yengil kechishi bilan ko'pchilikni xotirjamlikka solib qo'ygan omikron shtammining yana yangi ko'rinishi aniqlandi. Xo'sh, asli va yangisi bir-biridan qanday farq qiladi? Omikron shtammi o'zi yuquvchanligi bilan juda ham tez deb aytilgan edi, lekin omikronni yangi turdagi B2 turi undan da tez. Va klinik alomatlari omikronga nisbatan yengilroq va o'sha xuddi omikrondek kechmoqda. Ya'ni yozda kechirgan delta shtamm Hindistonda paydo bo'lib, ko'p davlatlarda ko'p aholini olib ketgan bo'lsa, bizning davlatimizga ham kirib kelib, ko'pchilik og'ir darajada kasallik kechirgan bo'lsa, omikron shtammi bu yengil kechuvi bilan ajralib turadi. Uni mutatsiyaga uchragan B turi u ma'lum bir genetik oqsilini o'zgartirgan. Demak, yangi B2 turidagida 2ta 3ta genetik kodida o'zgarish paydo bo'lgani bois bu yangi B2 turi deb atalmoqda. Yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, B2 turini olimlarning ta'kidlashi bo'yicha xavfliroq tomoni yaqin kunlarda misol uchun omikron shtammi bilan kasallanib o'tgan odamlar yana qaytalanishi mumkin. Ya'ni bu B2 turi yana tushishi mumkin, yana yengil darajada, undan yengil darajada o'tishi mumkin. Mutaxassisning ta'kidlashicha, omikron shtammida o'pkaga o'tish darajasi kamligi va bir necha kunlarda tuzalish ko'rsatkichlari yuqoriligi sabab ham yengil kechadi deyilmoqda. Biroq omikronda ham bemorlarda yengil kechishiga qaramay 5-7 kun davomida tinimsiz yo'tal kuzatiladi. Hatto yuqori harorat ham bo'lishi mumkin. Kasallangandan keyin ham inson organizmida himoya antitanachalari rivojlanadi. Vaksina olgandan keyin ham virus bo'lsa, bu hayot virus evolyutsiyasi, u o'zini turkumini saqlab qolish uchun turli xil insonlarda, hayvonlarda va tirik jonzotlarda o'zini hayotini saqlab qolishga harakat qiladi. U mutatsiya qiladi, yangi turini, yangi shaklini ishlab chiqaradi. Viruslarning evolyutsiyasi tarixida keyingi shtammlari kasallikni yengil kechuvi bilan va inson organizmida bu virus bilan moslashuv jarayoni paydo bo'lishi bilan izohlanishi kerak. Shu sabab ham mutaxassislar bu koronavirus hukmronlik davrining so'nggi bosqichi bo'lishi mumkin deya taxmin qilishdi. Lekin emlanmagan aholini soni juda ham ko'pligi bu virusni mutatsiyaga uchrash jarayonini kuchaytirishi va uni yangi turini ishlab chiqish imkoniyatini yaratmoqdami? Agar delta shtammi bilan hamkorlikda gen kodlari almashinadigan bo'lsa, yana og'ir turdagi qaytib qolish ehtimoli ham mavjud degan fikrlar ham mavjud. Shuning uchun umuman olib qaraganda hozirgi bitta qiladigan xulosamiz hammasi o'zimizning qo'limizda. Xullas, koronavirusning qaysi ko'rinishi bo'lmasin, ko'rinmas dushman hamon oramizda bor. Shu sabab haddan ortiq xotirjamlikka berilish va yoki aksincha qo'rquvga tushish ham yaramaydi. Shunchaki karantin qoidalariga rioya qilish va vaksina olish bu dushmanni yengishga yordam beradi xolos. Nargiza Bobojonova va Asror Ibrohimov, yoshlar.